Hamaga assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Sizlar YouTube'da Oybek Uz kanalini tomosha qilib bormoqdasiz, qadrli yurtdoshlar. Bugungi video roligimiz uy qurilishi to'g'risida bo'ladi. Hozir men sizlarga shu 9 xonadan iborat mana xomg'ishdan qurilgan ajoyib proyektga ega mana shu uyimiz to'g'risida sizlarga bugungi video roligimizda ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Video rolikni albatta oxirigacha ko'ringlar. Ushbu uyimizni proyekti juda ham chiroyli chiqqan ekan. Agar da sizlarga yoqsa like basıp qo'llab-quvvatlab turasizlar va kanalga mehmonlar bo'lsa mana shu podpisatsiya tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'lib hamda yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz bizni mana shu yuklab borayotgan foydali video roliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borishingiz mumkin. Videoga olinayotgan joy Namangan viloyati Mingbuloq tumani shu kichik jamoashuvda ushbu video roliklarni sizlarga tayyorlab boryapmiz. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. Mana qadrli yurtdoshlar, birinchi bo'lib mana shu uyimizni mana ko'cha tomonidan ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu tarzda, mana shu tarzda qurilgan mana. Birinchi bo'lib mana shu tomondan sizlarni tanishtirib o'tamiz mana. Mana ko'rib turganingizdek, uyimizni mana pastki qismida mana garaj bilan qurilgan ekan. Mana pastda o'sha mashina olib kirib qo'yadigan garaj bo'lyapti, tepasi boloxona bo'lyapti mana. Garajimizni razmeri 2.5 ga 3.5 razmerda bo'lgan ekan. Mana ko'rib turibsiz, mana shu holatda, tepa qismi ham xuddi mana shu razmerda bo'lgan tepa boloxonamiz ham. Endi mana bu tomonini ko'rib turibsiz, mana bu yerga mana bitta deraza qo'yilgan, boloxonaga ham yana bitta deraza, mana bu tomonda ikkita deraza qo'yilgan. Darvoza xonamiz mana o'rtada joylashgan mana. Ko'cha tomoni mana shu tarzda bo'lyapti. Mana umumiy ko'rinishini ko'rsatib qo'yaman. Keling endi hozir ichkariga kirib, mana ichkaridagi xonalar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ketdik. Aytib o'tdim, mana shu uyimizni mana aylana atrofi uy bilan uy bo'lgan, mana ko'rib turibsiz. Mana darvoza xonadan kirib kelganingizda birinchi mana shu tomondan boshlaymiz, mana bu tomoni mana bu tomon shu ochiq ayvon bo'lyapti, mana shu joy. Mana katta joy, ochiq ayvon bo'lyapti, mana bu tomonda shu detski xonamiz ekan mana. Mana xonamizni ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu xonamizni, detski xonamizni razmeri 3.5 ga 3.5 razmerda bo'lyapti mana shu xonamiz. Bu detski xonamizga moslangan. Mana bu tomonda mana bu tomoni mana tepada mana bu yerdan zina bo'lar ekan. Mana bu yoqda mana bu yerdan zina bo'ladi. Zina chiqib mana shu yerga keladi. Bu yer shu tepa boloxonamiz bo'lyapti mana. Bu yer shu 2.5 ga 3.5 razmerdagi joytimiz. Mana bu yerda shu baland so'ri bo'lyapti mana. Mana shu yer baland so'ri bo'ladi. Mana bu tomoni esa kuxna uchun tashlab ketilgan joyimiz mana. Bu kuxnamizga tashlab ketilgan joyimizning razmeri 3.5 razmerda bo'lyapti. Va mana bu yerdan ham mana portichka qo'yib ketilgan mana shu kuxnadan pishir kuydirlardi mana shu joydan. Uzatgani mana bu yerga shu baland so'rida o'tirib qo'ygani udobni qilib qo'yishgan ekan mana. Juda ham chiroyli chiqdi mana. Endi keling endi mana bu tomondan tanishtirib o'tamiz. Mana bu tomonlari darvoza xonadan kirib kelganingizda mana chap qo'ldagi xonalar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz mana. Bu tomonlarda ham xonalarimiz juda ham ko'p mana. Aytib o'tdim, shu 9 xona asosan, shu 9 xona uy qurilgan mana. Mana bu xonamizga keladigan bo'lsak, bu xonamizni razmeri 3.5 ga 3.5 razmerda bo'lgan. Va mana bu tomonda bu yotoqxonamiz ichkaridagisi, bu ichkaridagisi ham 3.5 ga 3.5 razmerda qurilgan mana shu yotoqxonamiz. Mana bu yana bitta xonamiz. Mana shu tarzda qurilgan mana. Endi mana bu tomonda mana bu yerda ham yana bitta xonamiz bor mana. Bu xonamiz ham 3.5 ga 3.5 razmerda bo'lgan va bu xonadan narigi xonaga ham o'tib ketish eshigi bor mana.
u narga xonamizni ham razmeri 3.5 ga 3.5 razmerda bo'lgan. Bu joyda o'sha asosan shu 3.5 ga 3.5 razmerda xonalar juda ham ko'p bo'lgan ekan. Mana shu tarzda bo'lyapti. Endi kerak mana bu tomonda yana xonalarimiz bor. Bularni ham tanishtirib o'tamiz. Mana shu qurmoqchi bo'lganlar uchun mana sizlarga mana shu ajoyib tarzda qurilgan mana uyimizni proyekt bilan sizlarni tanishtirib o'tyapmiz. Voy, mashinadan chiqib oladi. Keling. Mana birinchi bo'lib mana shu katta mehmonxonamizdan ko'rsatib o'taylik mana. Mana shu mehmonxonamizdan 3.5 ga 9 razmerda solingan mana mehmonxonamizni ko'rib turibsizlar mana. Mana shu katta mehmonxonamiz. Mana ikkita deraza qo'yilgan mana. Shu mehmonxona yorug' bo'lish uchun mana katta shu mehmonxona ham, yana deraza ham qo'yib ketilgan. Endi mana bu tomonda ham yana bitta xonamiz var. Bu ham shu 3.5 ga 3.5 razmerda bo'lyapti mana. Mana shu xona. Bu yerda ham shu yotoqxona qilib, yotoqxona sifatida ishlatsa ham bo'ladi mana. Endi mana bu tomondagi uyimizni mana orqa tomonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'rdik mana orqa tomonlarda bu aylana atrof uy bo'lyapti. Agrolotchasi mana orqa tomonda bo'lyapti mana. Bu yerda mana koridor tashlab ketilgan mana. Ko'rib turganingizdek koridorimizni razmeri 1.20 razmerda tashlangan ekan mana. Endi bu tomonga o'tib ko'ramiz. Mana bu tomonda hozir dush, hammom uchun ham joylar tashlab ketilgan mana. Mana ko'rib turganingizdek mana agarotimiz mana shu tarzda bo'lyapti. Mana shuncha joy qolgan. Bu uchastkamizni yer maydoni shu 6 sotixdan iborat ekan mana. 6 sotixdan iborat va mana shu orqa tomonda mana shuncha tom orqa joy qolgan. Mana bu tomonlarga o'sha tandir, o'choq, omborxona degandek mana shunday joylar bo'lyapti bu tomonlar. Mana bu tomonga, mana bu yerga dush, hammom, hojatxonasi mana shu yerda bo'lyapti mana. Dush, hammom uchun mana 2.5 ga 4 razmerda tashlab ketilgan mana shu dush, hammom uchun. Mana shu tarzda bo'lyapti mana. Mana tepalari mana shu tarzda. Bir kichikda mana shu bitta deraza tashlab ketilgan ekan. Mana bu yerlarga ham mana fundamentlar qo'yib, agrozina qilib qo'yildi. Endi bu yerga shu devor urilsa bo'ldi ekan. Mana xullas, mana shu tarzda qurilgan uyimiz. Proyektda juda ham chiroyli chiqqan mana agrot tomon, mana bu tomon ko'rinmas ekan. Mana shu orqa tomonda bemalol shu mana shu yerda o'choq tandirlari mana shu tomonda turar ekan. Ketdik endi mana shu uyimizga hozir ketgan mana rasxodlarni aytib o'tamiz. Endi bu joyda bu uyimiz asosan o'tgan yilimiz shunaqa deb bitkazilgan ekan. Bu joyda asosan shu o'tgan yili mana shu fevral oylaridanmikin bitib qurib bitkazilgan ekan. Endi mana shu uyimizga hozir umumiy ketgan rasxodini aytib o'tamiz. Endi bu joyga hozir qancha sement ketgan, qancha tosh ketgan, qancha shifer ketgan, hozir uy egalari esida yo'q ekan. Sizlarga mana shu uyimizni, mana shu uchastkasini qanchaga olishgan va mana shu holatga qancha rasxod ketganini hozir batafsil aytib o'tamiz. Agarda mana shu g'ishiga, g'ish, mana xom g'ishlar qancha bo'lyapti, pishgan g'ishlar, mana fundamentlar qancha, sementlar narxi va shiferlar narxi qancha bo'lyapti, qiziqqanlar bo'lsa, mana shu kanalimizga kirib ko'rsanglar, juda ko'p videoroliklar qilyapmiz. Mana shu uy proyekti, uy qurilishi to'g'risida kirib ko'rsanglar, shu bugungi kundagi narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tganmiz. Bemalol o'tib, o'zingizga kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Endi ketdik mana bu tomonda hozir uyimizga umumiy ketgan rasxodlarni aytib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, xomg'ish bilan ko'tarilgan, asosan xomg'ish bilan qurilgan. Ya'ni fundamenti ham mana 50, tepasiga 30 quyilgan ekan mana. Ana shunda 80 bo'lyapti, padushkasi ham bor 30. Mana shunday bo'lyapti mana. Ko'rib turganingizdek, aylana atrofi bo'lyapti. Endi bu joylar bitgandan keyin bu uyimiz yana ham chiroyli bo'lib boradi. Mana endi qadrli yurtdoshlar, mana shu uyimizga, mana shu holatga kelgunga qadar qancha rasxod ketganini aytib o'tadigan bo'lsak, bu joyda birinchi bo'lib mana shu quruq yer bo'lgan ekan. O'zi asli quruq yerni olishgan. Mana shunda uy egalari aytishi bo'yicha quruq yerni
50 milyon so'mga olishgan ekan 6 sotix yerdi. Bu o'tgan yilgi narxi. Adashmasam, bu yilgi narximiz shu 1 sotix yerimiz shu jama shu territoriyasida shu 10 milyon atrofida bo'lyapti. Hozirgi kundagi narxi. Endi mana bu yerga mana ko'rib turibsiz, 9 xona uy qurilgan, mana tomigacha yopib qo'yilgan. Mana shu 9 xona uy solib, mana shu tomini yopgunga qadar 100 milyon pul ketgan deyishdi. Bu ham o'tgan yilgi narxda. Bu yilgi narxda endi hozir qancha bo'ladi? Hozir uy egalarining ham esida yo'q ekan. Endi biz shu uy egalarining aytishi bo'yicha aytib o'tyapmiz. Ana o'shanda mana shu uyimizga ketgan umumiy rasxoti 150 milyon so'mga to'g'ri kelyapti. Mana shu uyimizni shu holatiga kelgunga qadar. Endi mana shu yerda dollarga ham aytib o'tib keting deb juda ko'pchilik so'rashgandi. Dollarga hisoblaydigan bo'lsak, hozirgi kunda dollarimiz shu 1 milliondan ozgina oshiq bo'lyapti. Ana o'shanda 15 ming dollarga to'g'ri kelyapti. Mana shu uyimiz, uchastka quruq yer olib, mana shunday uy ko'tarish uchun 15 ming dollar atrofida pul ketdi mana shu uyimizga. Mana sizlarga mana shu uy qurmoqchi bo'lganlar uchun mana qisqacha mana sizlarga ajoyib tarzda qurilgan uy proyektimiz bilan sizlarni tanishtirib o'ta oldik degan umiddamiz. Sizlarga ushbu videorolikimiz yoqqan bo'lsa va mana shu uyimizni proyekti yoqqan bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz mana shunday videoroliklar chiqarib borishda davom etamiz va kanalga mehmonlar bo'lsa hali ham mana shu podpisatsiya tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, bizni mana shu yuklab borayotgan foydali videoroliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borishlaring mumkin. Sizlar bilan men Oybek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolar orqali ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.